Assalomu alaykum hammaga. Qarshingizdan bir Komil Hikmatulloh. Bugungi videomiz mashinalar haqida bo'ladi. Qanunda ko'rishdi, boshladik, ketdik. Mototsiklni ko'rdinglar. Bu mototsiklda endi bezaklarni ko'rdinglarmi? Shunaqa rangni ichida ustida rang turibdi, boshqacha yo'li naqshlar turibdi. Shularni qanday qilib ishxona oddiy servisda tayyorlashadi, ashuni qanday tayyorlashini ko'ramiz. Video yoqqan bo'lsa, yoqadigan bo'lsa, shunday like bosamiz. Like bosgandan keyin o'zingiz fikrlaringizni kommentariyaga shunday yozib qoldirsangiz, o'qib chiqish qiziq bo'ladi juda. Qo'ng'iroq tugmasini bosishni ham unutmang. Davay endi qo'llab-quvvatlaymiz. Psyche, I should know this. Do you care? You probably don't. Confidence at lower to degree. Dark, lost in a star, and I hold my head down. You love me true, up on the moon, and I hold my head down. You are my heart, lost in a star, and I hold my head down. 'Cause you hold my head. Hey, hey. She said, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mama. I'm sorry. 50 dollars.